Yana koronavirus mavzusiga qaytamiz. Yurtimizda oxirgi vaqtlarda epidemiologik vaziyat jiddiylashmoqda. Agar belgilangan karantin qoidalariga rioya etmasak, kasalxonalar yana bemorlar bilan to'lishiga, o'lim holatlari esa ko'payishiga sharoit yaratib bergan bo'lamiz. Afsuski, ayrim fuqarolar bugun ko'cha-kuyda hatto niqoblarni ham taqmasdan bemalol harakatlanib yurishibdi. Navoiy viloyatidagi choyxonalarda kuzatilgan holat esa tabingizni xira qilishi aniq. Ayrim qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar ham hozirgi lavhamiz orqali o'zlariga zo'r xulosa chiqarishdi. Pandemiya. So'nggi vaqtlarda bu so'z kundalik lug'atimizdagi eng ko'p takrorlanadigan, shuning barobarida amalimizda ham o'z ta'sirini ko'rsatgan yagona kuchga aylandi. Koronavirusdan himoyaning birgina chorasi bu karantin tartib-qoidalarga rioya qilib, o'z-o'zini asrash bilan bog'liq. Ammo sinovli kunlarning sinovini boshidan o'tkazmagan yoxud esdan chiqarib yuborayotgan vatandoshlarimiz ming afsuski, belgilangan me'yorlarga bepisandlik bilan munosabatda bo'lmoqda. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasining mas'ul xodimlari hamkorligida viloyat bo'ylab nazorat tadbiri tashkil etildi. Dastlabki manzil Karmana tumanidagi choyxonalardan biri. Garchi kechki soat 20:00 gacha ishlash tartibi yo'lga qo'yilganligidan xabardor bo'lishsa-da, bunga amal qilish choyxona egalarining yodidan chiqqan. Achinarlisi bu holat birinchi marotaba emas. Bugunga qadar ushbu maskan faoliyatiga doir 3 ta bayonnoma rasmiylashtirilib, aynan shunga asosan 17 million jarima to'lashga ham ulgurgan. Biroq guvohi bo'lganingizdek, og'zi kuysa ham qattiqni puflab ichishni xohlamagan choyxona rahbari takroriy jarimaga tortildi. Bizlar ishimizdan e'tiroz bildirishga bo'lib qarab keldik. Kecha bitta protokol bo'lgan, bugun kechki protokol. Qancha jarima to'ladingiz? Va hozir ham 17 million to'ladik. Nazorat tadbiri doirasidagi o'rganishlar tumandagi yana bir gavjum maskanga aylangan baliqxonada davom ettirildi. Soha xodimlari bir kun oldin ushbu choyxona egalariga nisbatan ogohlantirish va bayonnoma rasmiylashtirgan. Shunga qaramay, ikkinchi kuni ham xuddi shu ahvol. Soat millari yarim tunga yaqinlashayotgan bo'lsa-da, maskanda 100 kishidan ziyodroq aholiga duch kelindi. O'z sog'ligiga befarq fuqarolarimizning bu kabi beparvoligini izohlashga til ojiz. Alla mahalgacha tuman va shahar bo'ylab o'tkazilgan nazorat tadbirlarida soha xodimlari va ijodiy jamoamiz fuqarolarni karantin tartib-qoidalariga qat'iy amal qilishga chaqirishdi. Ammo xulosa qilish har kimning o'ziga. Nazorat tadbiridan ko'zlangan maqsad qaysidir tadbirkor yoki fuqaroni aybdor ko'rsatish emas. Aksincha, pandemiya yetkazishi mumkin bo'lgan yo'qotish va zararni oldini olishga qaratilgan. Shiringul Asoyeva, Sergey Sattorov, Zamon informatsion tahlili dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.